Butun dunyoda sevib miniladigan Toyota Corolla avtomobili Turkiyadagi narxlari qanaqa? Hozir bu bilan tanishamiz. 2020-model 1.8 motor hibrid. Kilometrasi 125 mingda, narxi esa 1.250 ming. Bu dollarga hisoblaganimizda 32.400 dollarga teng bo'ladi. 32.400 dollarda o'zimizda qanaqa mashina ola olasiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Turkiyada BMW deb ataladigan BMW mashina muxlislari uchun bitta mashina ko'rsatamiz. BMW X1 1.5 motor 2018-yil, kilometrasi 71 mingda, narxi esa 1.879 ming. Bu dollarga hisoblaganimizda bu 48.800 dollarga teng bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? 7 yil minilgan va 71 ming kilometr yurgan shu mashina 48.800 dollarga arziydimi? Izohlarda yozib qoldiring. Hyundai mashinasini yaxshi ko'radiganlar uchun yana bir mashina bilan tanishtiramiz. Hyundai Tucson 2021-yilda ishlab chiqarilgan, kilometri 54 mingda, narxi esa 1.910 ming dollarda. Bu hisoblaganda salkam 50 ming dollarga teng. Nima deb o'ylaysizlar? Shunday mashina 50 ming dollarga olishga arziydimi? Izohlarda yozib qoldiring. Mercedes ishqibozlarini ham unutmadik. Bu mashinamiz C200 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Kilometrasi esa 160 ming kilometrda, narxi 1.579 ming lira. Buni dollarga hisoblaganda 41 ming dollarga teng. Nima deb o'ylaysiz? 41 ming dollarga 9 yil minilgan va 160 ming kilometrda bo'lgan shu Mercedes arziydimi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Yana bir Mercedes avtomashinasi bilan tanishtiramiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes C200. Kilometrasi haqida ma'lumot qoldirilmabdi. Taxminan 150 ming 200 ming atrofida deb taxmin qilamiz. Narxi esa 1.485 ming lira. Dollarga hisoblaganda bu naq 38.500 dollarga teng bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? 38.500 dollarga 10 yil minilgan shu mashina arziydimi? Izohlarda yozib qoldiring.